Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda mana shu dasturchi uchun, dasturlash sohasi uchun zarur bo'lgan skilllardan biri typing haqida gaplashamiz. Typing bu nima ekan? Demak, typing ya'ni yozish. Endi fast typing bizga nima? Juda ham kerak. Tez yozish. Tez yozish juda ham zarur bo'ladi, ayniqsa dasturlash sohasida. Bizda nima bor? Misol uchun mana klaviatura bor. Klaviaturaga qaramasdan nima qilishimiz kerak? Yozishimiz kerak bo'ladi. Klaviaturaga qaramasdan yozishimiz kerak bo'ladi. Shu vaziyatda nima kerak bizga? Misol uchun barmoqlarning joylashuvi. Mana bu yerda misol uchun mana barmoqlarimizni joylashuvi bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, bunday qilib turib, mana yozayotgan paytimizda barmoqlar joylashuvi, bu yerda nima deydi? Qanday, qaysi barmoq qaysi harflar bilan ishlaydi? Mana shularni mukammallashtirib olishimiz kerak. Shubi bizning maqsadimiz klaviaturaga qaramasdan harflarni o'sha nima deydi? O'ylanib o'tirmasdan nima qilish kerak? Qo'limiz yordamida topa olishimiz kerak. Mana shu qobiliyatni shakllantirishimiz uchun bizga juda ham katta yordam beradigan bitta saytimiz bor. Mana shu saytni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Inshaalloh foydasi tegsa ajab emas. Mana shu o'rganayotgan do'stlarimizga. Bu typing.com deb nomlanadigan sayt. Mana shu saytdan mana kirganingizdan keyin mana shunday holatda turadi. Misol uchun login qilishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa mana learn to type for free bor, for instructors and admins bor. O'qituvchilar, tushuntiruvchilar uchun bor, o'rganuvchilar uchun bor. Biz o'rganuvchini bosamiz. Start typing today ni bosamiz. Registratsiyaga o'ting deyapti bizga. O'tamiz misol uchun. Mana o'tganimizdan keyin nima qiladi? Mana Welcome to J, F, and space. This lesson has an intro video. To play, press the P key. To skip the video, press enter. It's time to learn the J key. Use your right index finger to type the J key. You found it? To begin, type the letter J. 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 Use your right index finger to type the J key. J. J. Congratulations. You have completed this screen. It's time to learn the F key. Use your left index finger to type. You found it? Remember where that F key is, because we're going to practice it now. Press enter to begin. To begin, type the letter F. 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 J. F. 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 J. Congratulations. Welcome to begin. Type the letter J. F. J. F. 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 Oops. F. J. F. J. J. F. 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 Welcome to J, F, and space. It's time to learn the space key. Use your thumb to type. You found it? To begin, type J, space. J. Use your right index finger to type the J key. Mana shunday qilib turib, mana bu yerda qadamlar soni bor. 11tadan 4ta qadamni o'tildi deyapti. Mana shunday 11taga o'tsangiz, mana J va F harflarini o'rganish va space bar, ya'ni space barni ham bosishni ham o'rgangan bo'lasiz. Mana shunday qilib turib, qayta qilaversangiz, albatta nima qilasiz? Juda ham yaxshi, ideal yozadigan darajaga kelasiz. Albatta, misol uchun 10 kun ketishi mumkin yoki 5 kun ketishi mumkin, kimgadir 1 oy ketishi mumkin, lekin baribir mana shu qobiliyatni o'zingizda shakllantirib oladigan bo'lsangiz, albatta nima juda ham foydasi tegadi.
Bugungi ko'rib o'tmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz, narsalarimiz shulardan iborat edi. Bo'lmasam hozircha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.